DLS olami o'zgaryapti. Ko'pchilik buni sezmadi, lekin jarayon allaqachon boshlangan. Endi shunchaki o'yinlar va oddiy jamoalar vaqti tugadi. Endi professionalizm va elita davri keldi. Siz hozir DLS Gamer Sub kanalidasiz. Bu shunchaki YouTube kanali emas. Bu O'zbekistonning eng kuchli, eng tajribali 10 ta monster gameridan iborat Top 10 Gamer elita jamoasining bosh qarorgohi. Barcha DLS blogerlarga xabarimiz bor. Jamoangizni yig'ing. Biz sizlarga 11 qismli dahshat serial formatida Team vs Team, ya'ni jamoaga qarshi jamoa janglarini taklif qilamiz. Biz faqat nufuz va katta summalar uchun o'ynaymiz. Kimning jamoasi haqiqiy professional ekanini butun O'zbekistonga isbotlash vaqti keldi. Meni jamoamda joy olishni xohlagan obunachilar, sizlar uchun saralash shafqatsizroq bo'ladi. 7-0 hisobidagi duel, Tier 1 divizionidagi va kamida 80-daraja. Bizga oddiy o'yinchilar kerak emas, bizga xatosiz robotlar kerak. Bu kanal g'oliblar maydoni. Bu yerda faqat eng kuchlilar omon qoladi. Siz tayyormisiz? Unda biz boshladik. DLS Gamer Sub. O'yindan ko'ra ko'prog'i.